Büyük Britanya'nın yirik kalıplarına karşı kuraş başkarması Londra'daki yukarı mahkemede Gülnara Karim ve hamda Rustam Madumarov'a tegishli 3 ta ko'chmas mulkni musodara qilish haqidagi da'vo arizasini kiritgan. Britanya bosh prokuroriga bo'ysunuvchi idoraning da'vo qilishicha, O'zbekiston birinchi prezidentining qamoqdagi qizi va uning fuqaroviy eri sifatida bilingan Madumarov Londondagi mol-mulklarni korrupsiya yo'li bilan qo'lga kiritishgan. Chorshanba kuni rasmiy veb sahifasida e'lon qilingan bayonotda aytilishicha, yirik qalloblarga qarshi kurash boshqarmasining da'vo arizasi yuqori mahkamada qondirilgani taqdirda Britaniya hukumati mamlakat hududidagi Karim va hamda Madmarflarga tegishli bir qator mol-mulklarni xatlash huquqini qo'lga kiritadi. Prezident Karimovning to'ng'ich qizi va bir vaqtlar uning ehtimoliy merosxo'ri hisoblangan Gulnora Karimovaning O'zbekiston va tashqarisidagi korrupsion sxemalarga aloqadorligi bilan bog'liq xalqaro tekshiruvlar 2014 yildan buyon davom etadi. Shvetsariya, Fransiya va Qo'shma Shtatlar allaqachon Karimovga tegishli mol-mulk va hisoblarni xatlagan yoki hibs qilgan yoki muzlatgan. Xo'sh, nima uchun Buyuk Britaniyaning qalloblikka qarshi kurash idorasi aynan hozirga kelib Karimovga tegishli ko'chmas mulklarni musodara qilish haqida o'ylab qoldi. Nimaga hozir? Bu juda ham qiziq savol, chunki masalan Sirius Road Office bu juda ham katta va jiddiy organizatsiya, tashkilot. Chunki bu tashkilotda nafaqat tekshirish, lekin jazolash nimasi bor, vakolati bor. Va Sirius Road Office bevosita generalni prokurorga qarashli. Ya'ni Sirius Road Office'ning eng asosiy maqsadi City of London, ya'ni Londonning biznes narsalarini tekshirish. Eng asosiy narsalar bu ayniqsa qaloblik, korrupsiya va hokazolar. Nimaga hozir? Masalan, balkim yoki O'zbekiston tomonidan bir zapros kelgan bo'lsa, yoki Yevropa ittifoqining boshqa bir davlatida dan keldi, lekin yoki Shvetsariyadan, chunki o'sha yerda ham tekshiruv bo'lgan Gulnora Karimovaning pullari haqida. Agar masalan, bu ish Angliyaning yuqori mahkamaga berilsa va mahkamaning qaroriga qarab uni jiddiy qanaqa oqibatlar bo'lishi mumkin? Konfiskatsiya bo'lishi kerak, bo'ladi albatta menimcha. Lekin agar masalan yuqori mahkama shunaqa qaror beradi, Gulnora Karimovani shaxsan va Madumarovning shaxsan hibsga olish, lekin O'zbekiston va Britaniya orasida ekstraditsiya bo'yicha kelishuv yo'q, bu degani hech demaydilar. Ammo agar Gulnora Karimova va Madumarov bironta bir boshqa Yevropa ittifoqining davlatiga borishsa, o'sha yerda hibsga olinishi mumkin. Hattoki agar masalan stopover boshqa bir Amerikaga borishsa, masalan Frankfurtda bo'ladimi, Italiyada agar transfer bo'lsa, o'sha yerda ham hibsga olinishi mumkin. Bu jiddiy narsa. Ayni paytda O'zbekiston bosh prokuraturasi Britaniyadagi Gulnora Karim va hamda Rustam Madmarovlarga tegishli mol-mulkni O'zbekistonga qaytarishga umid qilmoqda. Britaniyada boshlangan tekshiruvga munosabat bildirgan bosh prokuraturaning aytishicha, hozirda Britan huquq-tartibot idoralari bilan O'zbekistonda kuchga kirgan sud qarori bo'yicha Gulnora Karimovaga tegishli mol-mulkni qaytarish yuzasidan muzokaralar olib borilmoqda. Ammo Britaniya bu mol-mulklarni O'zbekistonga qaytarib beradimi? Bu mulklarni Britaniya o'ziga olib keladi, bu Britaniya byudjetiga boradi. Afsus. O'zbekistonga qaytarilmaydi. O'zbekiston hukumati da'vo qilishi mumkinmi bu mol-mulkni? Yo'q, O'zbekiston hukumati da'vo qilishi mumkin emas. Bu assetlar, bu mulklar Britaniya sotib olingan korrupsion nimalarda. Bu ham boshqa tajribalarda, boshqa keyslardan kelib chiqib, bu mulklar konfiskatsiya qiladigan bo'lsa, Britaniyada qolinadi. O'tgan yili O'zbekiston bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaning 2015 yilda soliqdan qochish, kamomad, davlat mulkini o'zlashtirish va moliyaviy qallobliklar bilan bog'liq 6 ta ayib bo'yicha 5 yilga ozodlikdan mahrum qilinganini aytgan. Rustam Madumarov esa 2014 yilda davlat mulkini o'zlashtirish va soliqdan qochish ayblari bilan mahkum etilgan. Har ikkalasining ham qayerda jazo muddatini o'tayotgani noma'lum.
chorshanba kuni O'zbekiston bosh prokuraturasi Gulnora Karimovaning qamoqdan chiqarilgani haqidagi xabarlarni rad etgan.